Mana yangi ixtiro, kompozitli eshiklar. Endi O'zbekistonda bu eshiklarga 100 yil kafolat berishar ekan. Xohlagan dizaynni qilib berish oladi. Ko'rib turibsizlar, mana bu yerda 9 kishini ko'tarib turibdi. Akamiz mazza qilib choy ham ichib o'tiribdi. Tagida hech narsasi yo'q. Ko'rib turibsizlar, tagida hech narsa qo'yilmagan. Eshikni o'zi ko'tarib turibdi. Keyin bu eshik akalar, mana shu gullar hamma yo'g'i, o'zini ichida quyma chiqqan, ya'ni bu ajrab ketmaydi. Xohlagan rang, xohlagan dizaynni qilib berish oladi va balki O'zbekiston esangi davlatlari bo'ylab bemalol dillerlarda olishingiz mumkin. Mana o'zingizlar bitta baho beringlar. Aniq bilaman, sizlar bunaqa sifatli eshik ko'rmagansizlar. Endi dahshatli eksperiment. Ustidan mashina yurgizamiz. Aka bosing. 1.5 tonnali mashina ichida 10 tadan ortiq odam bor, ya'ni 2.5 tonna umumiy. Nima bo'ldi deb o'ylaysizlar akalar? Hozir sizlarga ko'rsataman. Ko'rib turibsizlar. Hech narsa bo'lgani yo'q. Ataylab oqidan tanlaganmiz. Orqa tomonichi. Orqa tomoniga ham hech narsa bo'lgani yo'q akalar. Xohlagan rangini qilib beradi. Narxiga qiziqyapsizlarmi? Narxlari 2.5 million so'm atrofida bo'ladi. Bunaqa narxga bunaqa eshik topa olmaysizlar. Azizlar, mana ko'rdinglar, hamma eksperimentlarda o'tkazdik. Oxiri suvga qanaqa chidamlimi deganlarga mana shu eshikda hozir sarkam 10 martacha ustidan mashina yurgizdik. Ko'rib turibsizlar, bironta teri chini yo'q, umuman hech qanaqa yoriq bo'lmadi. Va suvga nimaga chidamli bo'lish kerak? Suvda hammom, hojatxona, sauna, ya'ni meditsinskiy sentrlarda ham buni foydalansanglar bo'ladi. Ya'ni bu ekologik toza mahsulot. Yuvib-yuvib, xullas foydalanaverasizlar, kompozitli eshiklar. Endi hamma kutgan joyi, ya'ni yoqib ko'rsatib beramiz. Yong'inga qanchalik chidamli? Hozir bilib olamiz, aka. Bitta benzin qo'yib yoqib beringchi. Mana uchi o'chdi. Ikkala chekasicha ko'p tomgan joylari hozir yonyapti. Hozir bu ham o'chadi. Endi sizlarga artib ko'rsatib beramiz o'chgan joylarini. Qaranglar. Bitta artib borsanglar, mana shu qoraygani chiqib ketadi va o'ziga ichikka umuman zarar yetkazgani yo'q. Ya'ni bu aynan bu mahsulotda yonish xususiyati umuman yo'q. Shuni singari u tomondan xavotir olmanglar. Bu narsani ko'p takrorlab aytdik-ku. Masalan, meditsinskiy sentrlar, davlat obyektlarida, nafaqat uylaringizda, ichiga, tashqariga, hamma joyda foydalansanglar bo'ladi, mutlaqo xavfsiz. Keyin bu qanchalik inson hayoti uchun zararli desanglar, zararli emas ekan, umuman bu tomonlarini havasini sertifikatlari bor, ko'rsatiladi. Azizlar, bu eshiklarimiz Farhod & Co brendi ostida ishlab chiqarilyapti. Bu korxona rahbari Farhod aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, mehmonlar. Xush kelibsizlar. Farhod aka, bu nima o'zi? Shuncha eksperimentlar o'tkazdik, hech narsa bo'lmadi. Nimaligini tushunmadik. Bu eshiklarimiz asosan stiklokompozitni materialdan bo'ladi. Stiklovolokno bilan ishlatiladi. Ya'ni bilsangiz, kima sozligida, samolyot sozligida ishlatiladigan, ya'ni kima masalan qimmatbaho mashinalar bilan Lamborghini, Ferrari, o'sha mashinalar ham shunaqa karbonli material bilan ishlanadi. Xuddi shu usulda ishlangan. Xomashyosi shu Ferrari'ga ham, Lamborghini'ga ham, samolyotga ham, kemaga ham ishlatiladigan materialdan hisoblanadi. Bunda yonish xususiyati, quyoshga ko'rdingiz, yonish yo'q, o'q o'tkazish yo'q, udarga udar o'tkarmaydi, ovoz o'tkarmaydi. Va boshqa bir qancha xususiyatlari bor. O'zingiz ko'rdingiz, yoqib ham ko'rdingiz, udarga ham ko'rdingiz, o'qib ham otib ko'rdingiz, boshqasini ham qildingiz, hech qaysidan o'tmaydi aka. Lekin biz shu eshiklarni shu holatga keltirguncha 8 oy vaqtimiz ketdi. 8 oy ichida 500 tadan ortiq hal ko'rdingiz, eshiklarimiz skladdan birak chiqdi, birak qilib chiqardik, ya'ni shu sifatgacha yetib kelguncha 8 oy ustalar bilan mehnat qildik. 8 oy deganda mana sizlarni chaqirib, eshiklarimizni ko'rsatyapmiz. Endi mana tayyor eshiklarimiz. Endi siz xohlagan sifatga yetib keldi. Ha. Endi biz xohlagan sifatga, xohlagan dizaynga yetib keldi. Yana nima deymiz? Eshiklarimizga 100 yil garantiya beramiz. Ishlatsalar yonmaydi, cho'kmaydi, suvga qiyshayib ketmaydi, bukilib ketmaydi. Haqiqiy o'zbek bo'l mahsulot ekan. Undan tashqari mana ustalarimiz rover stanoyda qila olmaydigan, rover stanoyda qiyinda mana shu gullarni rover stanoyda qilish uchun, mana shu gullarni rover stanoyda qilish uchun 48 soat vaqt ketadi-da. Shu qiyin eshiklarni yoki bundan ham yoki buni internetga kirib xohlagan bir qiyin qilinadigan eshiklarni rasmini tashlasanglar yasab bera olamiz. Xohlagan, xohlagan o'sha xohlagan davlatda xohlagan figuradagi, qiyin figuradagi rover stanoyda qiyin bo'lgan ishlab chiqarish qiyin bo'lgan eshiklarni ham zakaz bersalaringiz, bir hafta 10 kun ichida chiqarib beraman. Chiqarib beramiz. Endi hammani qiziqtirgan savol, narx qancha Farhod aka? Narxlarimiz 2.5 milliondan
3.5 million so'm, 3 million so'mgacha bo'ladi. Endi qanaqa guliga qarab ko'proq material ketadi, kamroq material ketadi. Shunisiga bog'liq, masalan, bir xil eshiklarimizga sal ko'proq material ketadi. Bir xiliga oz, masalan, ozroq material ketadi. Shunga qarab 2.5 milliondan 3 milliongacha atrofda bo'ladi. Mana shu doborlari bilan birga xohlagan xil kraskada qilib beramiz. Hozirki bu ishlatayotgan kraskalarimiz Bitik kompaniyasi, Turkiyaning shu O'zbekistonda eng lider kompaniyasi Bitik kraskalari bilan ishlayapmiz. Oq rang, kumush rang, jemchuk rang yoki mana bunaqa mebelni ranglarda xohlagan rangda qilib bera olamiz. Kraskalar, ya'ni Turkiyaning kraskalari. Eng qimmat kraskalar. Eng qimmat kraskada ishlayapmiz. Va bu eshikda ma'lumotini qidirganimizda Prezidentskiy ofislarda ham shunaqa eshiklarda qilishadi. Ha, endi boshqa davlatlarda asosan Dubaydagi, masalan, Arab Amirliklarida davlatlardagi kishi ko'p eshiklar shundan, ularga asosan Pokistondan, Bangladeshdan, Kambojiyadan Hindistondan xuddi shunaqa eshiklar qo'yib, o'sha yerga yetkariladi. O'sha Dubayga borganimizda Qatarda ham, Ommanda ham shu eshik sotadigan bozorlarga, marketlarga kirib ko'rganimizda eng ko'p xadova eshiklar, mana shu stekla kompozitli eshiklar, ya'ni shu samolyot materialidan, kiyim materialidan bo'ladigan eshiklar hisoblanadi. Dahshat. Xullas, buni Farot aka endi biz gapimizga shubha qilganlar kelish kerak-da, bemalol kelsa bo'ladimi? Ha, bemalol kelsinlar. Xaridorlarga ham yoki biz hozir shunga O'zbekiston bo'yicha, Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'iziston bo'yicha dilerlarni izlayapmiz. Endi dilerlarga sizlar orqali murojaat qilmoqchimizki, dilerlar bo'lmay yoki ko'proq oladigan, ola sotmoqchi bo'lgan, foydalanmoqchi bo'lganlarga ham chegirmalarni qilib beramiz. O'zimiz yetkarib ham beramiz. Gap yo'q. Xullas akalar, men sifatimni tekshirib oldim. Mabodo shubha qilayotgan bo'lsanglar, kelinglar o'zinglar xuddi shu eksperimentlardan bemalol o'tkazib xarid qilsalar bo'ladi. Manzil Navoiy viloyati, Navoiy shahri. Yo, Navoiy viloyati Berkonimex shahri. Ha, Konimex shahri. Ha, Berkonimex shahridan. Shunaqa akalar, telefon raqamlari ekranda bo'ladi, bog'lanishlar mumkin. Aytgandek, bu eshiklar Farhod & Co. Farhod & Co kompaniyasi brend asosida. Bunaqa eshiklar O'zbekistonda yo'q, ha? Yo'q, O'zbekiston emas, O'rta Osiyoda yo'q. Biz Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonni ham qiziqib ko'rganmiz. U davlatlarda ham hali bu eshikdan chiqmaydi. Shunga o'xshashi bor ekan, lekin bunchalik sifat emas. Yo'q, bu materialdan hali ko'rmadik. Bu materialdan eshik chiqib hali bo'lsa Toshkent bozorida ko'rar edik, bozorlarni aylanib ko'rdik. Ko'rmadik, no hozir o'sha trendda Dubayda, Abu Dabi, o'sha Amirliklarida shu hozir o'sha eshik do'konlariga kirsangiz, asosan shu eshiklar sotilyapti. Endi bu shakli, bu o'zbekcha shaklda qildik biz. Endi shu mahsulotdan ish chiqariladi. Mana shunaqa akalar, bog'lanishlar mumkin.